sabata kilitleniş şecari hinnin 39 ayda tabi gaz kazıp alış 19.6 faizge. Gaz kondensatı işlep çıkarış 34.7 faizge kemeyge. Bu haletki saval bergenimizde dünya bazarı da gazge talep kemeygeni deyip izahlandı. Yaxşı, bunu hammamız gılağı bulup durupmuz. Lekin içki bazarımızda, içki talep, ahalinin talebi kümden künge aşı barayırken bulsa, biz hudutlarga çıkanımızda ahalinin asasi talebi manamaşı tabii gaz yok ki gaz, yıldırılgen gazge bulsa, biz ahalige bu halatını kandaya kılıp çündürəmiz. Yine bir de savol. Küçük tadbirkorlarını rivojlantirishimiz kerak. Davlatga, byudjetga bulardan ham tushum tushadi. Lekin bugungi kunda mana ish oldida ularni biz gaz tarmog'idan uzishga majbur bo'layotganini ko'ryapmiz. Keyingisi. Hisobotda elektr energiyasi texnologik sarflari va uzatishdagi yo'qotishlar 9 milliard kilovat soat deb ko'rsatilgan. Bu ishlab chiqarilgan barcha elektr energiyasining 18.8%ini tamim qilgan. Bu holatni qanday izohlaymiz? O'zimizda energiya yetmayotgan bo'lsa, qishloqlarimizdan kelayotgan shikoyatlarning ko'p qismini mana shu elektr uzilishlari bo'layotgan bo'lsa va energetika vazirligi bu holatni yaxshilash uchun qanday choralar ko'rdi? Biz yana qanday qilib yildan yilga mana shu ko'rsatkich bilan boraveramiz yoki yillar davomida buni yaxshilash uchun muhim qat'iy bir yo'nalishga o'tamizmi? Yana bitta savol elektr energiyasi bo'yicha bo'ladi. Qarzdorlik 33%ga oshgan deb ko'rsatildi. Savollar kelyapti, mana shu aholiga ancha foizi o'tkazilgan mana shu debitor qarzdorlikning. Aholining qo'lida to'langan kvitansiya turibdi, lekin bu mablag' abonentga borib tushmagan uning hisobiga. Bu joyda mana shu kelishmovchilik NIP bilan keyingi hozir mana yangi tizimga o'tganligim o'rtasida kelishmovchiliklar ham aniqlanyapti. Buni qanday izohlab berishimiz kerak saylovchilarga? Rahmat javob uchun. Rahmat Temur Aminjonovich, o'zingiz ham javob berishingiz mumkin. Mutaxassislar mana qatnashyapti boshqa idoralar rahbarlari. Ularga ham so'z berishingiz mumkin. Masalan, tushunishimcha energetika vazirligi yo'naltirilishi kerak. Energetika vazirligidan Hajiyev Sherzod Hikmatullayevich qatnashyaptilarmi, marhamat. Assalomu alaykum. Berilgan savollar juda o'rinli, juda dolzarb. Harakat qilaman aniq qisqa lo'nda javob berishga. Tabiiy gaz qazib chiqarishni jahon bozoridagi talabni pasayishiga bog'liqlik nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasida qazib chiqarish faqat O'zbek Neftigaz kompaniyasi tomonidan emas, balki qo'shma korxonalar tomonidan ham amalga oshiriladi. Ma'lum bir davr ichida ushbu qo'shma korxonalar eksportni to'xtatganligi tufayli qazib chiqarishni kamaytirishgan. Shu bilan birga ichki bozorga tabiiy gazni yetkazib berishga asosiy mas'ul bo'lgan O'zbek Neftigaz holding kompaniyasida qazib chiqarish sur'atlarini yaxshilash bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Ayta olmayman, haqiqatan ham talab darajasida biz ko'zlangan ko'rsatkichlarga erishganimizni, lekin bu yil o'tgan yildan farqli bo'laroq qazib chiqarish sur'atlarini pasayish tendensiyasi to'xtatildi va ishonamizki, keyingi yil bu o'z samarasini beradi. Keyingi savol bu elektr energiyasini ishlab chiqarishda 18.8% texnologik sarf va uzatishdagi yo'qolishlar deb baholandi. Ijozatingiz bilan men bu ko'rsatkichni biroz boshqacharoq baholardim. Bu sohaning ichki iste'moli, chunki bu yerda nafaqat tarmoqlardagi yo'qolishlar, balki elektr energiyasini demak ishlab chiqarish jarayonida bir qismi elektr stansiyalarining o'zida sarflanishi bilan izohlanadi. Hech qaysi mamlakatda bu ko'rsatkich 10-11%dan pastga tushmagan. Albatta 18.8% bu juda yuqori ko'rsatkich va belgilab olingan chora-tadbirlarimiz bor. 2025-yilga qadar 18.8%dan demak 15%gacha kamaytirish va 2030-yilga qadar 12.5%gacha tushirish bo'yicha reja chora-tadbirlar belgilangan. Shu bilan birga ta'kidlash joizki, bu yil bizda suv taqchilligi natijasida
gidroelektr stansiyalarimizda ko'zlangan miqdordagi elektr energiyasini ishlab chiqarish imkoniyati bo'lmadi. Yillik prognoz ko'rsatkichimiz 76% ga bajarilishi kutilmoqda. Buni natijasida qo'shimcha elektr energiyasi mana shuni o'rnini qoplash uchun issiqlik elektr stansiyalarida ishlab chiqarishga majbur bo'ldik. O'z navbatida bu sohaning ichki iste'moliga demak o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatdi. Yana bir qo'yilgan masala bu ichki bozorni elektr energiyasi bilan to'yintirish, tadbirkorlik subyektlarini aholini uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlash masalasi. Bugungi kunga qadar tasdiqlangan balans ko'rsatkichlari bo'yicha yetkazib berilgan elektr energiyasi miqdori 115% ni tashkil etyapti. O'tgan yilga nisbatan o'sish sur'ati 104%. Albatta, biz bu ko'rsatkichlar bilan o'zimizni ovuntirib, yetarli darajada yetkazib berdik deb ayta olmaymiz, chunki balans o'z yo'liga, lekin baribir elektr ta'minot talabdan kelib chiqqan holda amalga oshirilishi kerak. Bu borada ham bir qator davlat dasturlari qabul qilingan, ayniqsa past kuchlanishli tarmoqlarni modernizatsiya rekonstruksiya qilish hamda davlat xususiy sheriklik tamoyili ostida yangi ishlab chiqarish quvvatlarini ishga tushirish bo'yicha ta'kidlash joizki, hurmatli prezidentimizning topshiriqlariga asosan biz 6 ta loyihaga imzo qo'yganmiz. 2.4 milliard dollarlik ishlab chiqarish quvvatlarini ishga tushirish bo'yicha va bugungi kunda bularning 4 tasi bo'yicha qurilish montaj ishlari joylarda boshlab yuborilgan va keyingi yil kuz-qish mavsumiga qadar 4 ta yangi elektr stansiya ishga to'liq tushiriladi. Keyingi yilga bu yilga nisbatan elektr energiyasini ishlab chiqarish ko'rsatkichlarining rejalari 10% ga oshirilgan va o'ylaymanki, talab darajasida elektr energiyasi yetkazib beriladi. Qarzdorlik summalariga aniqlik kiritish masalasi bo'yicha ta'kidlash joizki, elektr energiyasini hisobga olish va nazorat qilishning avtomatlashtirilgan tizimi joriy etilyapti. Ushbu tizimni joriy etish jarayonida albatta biz bir qator muammolarga duch kelyapmiz. U ham bo'lsa, iste'molchilarning amalga oshirilgan to'lovlarini tasdiqlovchi hujjatlari qo'lida bor, lekin bizning ma'lumotlar bazamizga kelib tushmagan. Har bir hisoblagichni o'rnatish jarayonida har bir xonadon bo'yicha aniqlik kiritishga biz majburmiz. Albatta, bu qarzdorlik summalarini aniqlik kiritilgandan so'nggina tarmoqdan avtomatik ravishda o'chirish yoki ulash. Hazrat aka, iltimos, nima qildingiz? Men o'ylaymanki, bu hozir aytyapsiz, lekin sababini aytmayapsiz. Nima chora ko'rishingizni aytmayapsiz. Haqiqatda shunaqa narsa bor. Biz endi harakat qilamiz, lekin odamlar haqiqatda sarson bo'lyapti. Men o'ylaymanki, hozir aniq javob bersangizda, chunki 5 minutgacha vaqt ajratganmiz, bizning vaqtimiz yo'q. Savol beruvchilar bu yerda juda ko'p va qo'mita, maxsus qo'mita bir kun masala qo'yilar, bir kelib Sherzod Hikmatullayevich yaxshi bo'lardi, deputatlarga batafsil shu qilinayotgan ishlar bo'yicha ma'lumot bersangiz. Shuncha aniq javob bersangiz, marhamat. Aytib o'tganimdek, elektr energiyasini ishlab chiqarish 10% ga oshiriladi, yangi ishlab chiqarish quvvatlari ishga tushiriladi. Ikkinchi masala, marhamat, qisqa bo'lsin iltimos. Qarzdorlik summalari bo'yicha har bir iste'molchi bo'yicha aniqlik kiritiladi, so'zsiz va aniqlik kiritilgan summalar bo'yicha buxgalteriya hisobotlariga tegishli o'zgartirishlar kiritadi va debitorlik qarzdorlik summalari hisobotlarda o'zgaradi.